Qo'ysangiz ham siz menga hech narsa qilolmaydi. Assalomu alaykum do'stlar. Salom Unta. Bugungi videoda 5 kun xirromatan yashaymiz. Va ancha kuchli va qo'rqinchli bo'lishiga harakat qilishsa kerak, lekin men hech qaysidan qo'rqmayman. Короче, videoni boshladim. Tug'ilishimiz bilan mana unaqa narsa berishdi, nimaligini bilmayman, вообще. Nima bu? Foydasiz? What the hell? Nima bola bu olovga o'xshaydigan narsa, uzukmi? Nima? Nima deb edi menga? Yo'q. Bu bir narsalar. Bilmadim, yoqib qo'yaveraylikchi. Oo, musiqa. Yo-moyo! Tumoq tashlaydigan hammasini. What the hell? Lekin menga kerak emas bular. O'chir, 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 o'chir. Tumanni yomon ko'raman men. O'chir ovozlaring. Musiqa unutib qolaversin. Lekin bitta narsadan cho'chiyapman-da. Minecraft ovozi baland emas. Короче, Minecraft ovozini to'lab qo'ydim. Xullas, выживание boshladik. Kitobni ko'rmadimmi? Endi kitobni endi ko'raman. Birinchi daraxt chopib olay. Bu mod kerak bo'lsa Telegram kanalimda bor. Yana nima bo'ldi? Akachi, bu mod ham, bu ham mod aslida. Mana bu qiliqni ko'ryapti. U mana, u ana, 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 ana. Dahshat qiliqda. Lekin bu mod Telegram kanalidan topmaysan, chunki buni Play Marketda yuklab olganman. Harakat modini. Unda modlar Minecraftga desa o'zi taxuya chiqadi. Dastlab tanlab olaverib bemalol. Короче, tezda onlayn qasini olib ketish kerak. Yo'ma-yo, nima balo, lekin qiziqmayman. Vaqtali! O'ta zo'r quloqlari. Lekin men jinni ketdi toshni o'ynayman, tosh odam. Yog'ochda. Yog'och odam. Yo'ma-yo, bu odam qursam bo'lar ekan hozir deb. Yo, dali, nima keragi bor desam, mana shunga ekanda. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tap iflos tasari bular. Yo-ma-yo. Qoshiqni ketimga tiqamanmi? Короче, tezroq. Menga kilka kerak. Bo'ldi, kilka kerak. Yo, dali. Men lekin bu narsada bitta kiyim yasab qutulib qo'ymoqchi emasman. Men ko'proq narsa yashamoqchiman. Yo'q, yo'q. Akacha, kitob. Kitobni esimdan chiqaribman. What the hell? Inglizchani tushunmayman. U spetezi ekan, u qanday? Ko'zim ko'rinmayapti. Men endi ko'rinmas odam, qizil odamman. Yo, spetezi cheksiz. Menga bu mod yoqyapti. Lekin darrovgina nimadir cho'p yasab, menga bolta kerak. Keyin yasab bo'lmaydigan narsalarni ko'rsat. Zeriktivorli odamni. Oh my god. Tezlik. Yuhu, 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 yuhu. Qiladi qarayapman, maza qilib yuboraman mashinga. Nechi baho? Maki, qo'yichon. Qo'chqar, o'lib ket. Temirlarni olishim kerak. Hali ko'p narsa qilishim kerak, lekin men bekorchilikdan yuribman deb temir topib olamiz. Ko'ngil tushishda ham kerak yo'q menga. Dali. Dali dum dali. Tezroq bo'la qoling. Kuchi borligini bilmadim, lekin bittada shunaqa kiyimdan zirhani. Kuchini ko'ringiz. Voy, bu ham bekorga bermagan ekanda, bu zirh umuman bir tiyinga qimmat. Просто tez deb ekan. Ya, ko'ntib oldim. Yo, dali. Zombichi, maki. Yo'qol. Yo'qol. Buqa menga bas kelmaysan. Hatto boyoblar armiyasi ketaylik. To'xta, nima? Kim jonim oldi? What the hell? Kim oldi jonimni? Короче, tez olishim kerak. Yo'dali nimada jonim olyapti? Qoch, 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 qoch. Shunda kamoncha jipirik. To'xta. Endi o'ldim deyor. O'limdan endi qo'rqmayman. Voy, dormay. Ko'tana, ko'tingni ayirayman bir kun. Bitta qilich ham yasolmayman super kuchga. Lekin dahshat ekan. Maza qo'ryapman. Super tezlik menga yoqadi. Eng zo'r qobiliyat menimcha super tezlik. Agarchi kommentda yozib qolinglar. Agar ko'rsanglar, ko'rishi aniq, men videoni chiqarishim aniq. O'lib ket. O'lib ket, sasiq. Menga tupurasan, Yo'q, men esimdan chiqdi bu уже. Endi ham ko'raman kechqurun tushgandan keyin. Уже boshlandi. Sho'rmishmi? Shuncha paytdan men oddiy tezlikda yuryapman. Agar yugurib yursamchi? Agar sakrab yugurib yursamchi? Yo'q, da, ni. Qanday zo'r. Maka mochqor. Qo'chqor maka. Maka. Creeper. Yonma, ikkita creepermi? Super tezlik baribir zo'rda. Vo. Nima? Xorramdan bo'lgan skelet. Ko'tanak, sen meni hech qachon undolmaysan. Ujisdan qancha chiqar ekan? Yarimtajon, rostsiz o'lib ketdi. Nima bo'ldi? Nima tutayapti? Yo, Dali, nima bu? Yo'taga kirib ketdimi? What the hell? Birinchi kun o'tayotgan paytida shunaqa bo'lsa. Yo, Dali. Shunaqa ham ko'tanak bo'ladimi inson? Kamoncha yetib olsang urar. Yo, mayo ikkita jon. San o'zim jonimni ayab yursam ham bo'ladi. Yo, Dali! Nima bu? Dinozavrmi? Botani quchdi kelganida shu yibanazavr chiqish kerak edi. Atay qilgandek. Lekin bu quchiga o'xshamayapti. Shu yoqqa cho'llash kerak edi. Darmaydi quchsiz. Boqan, boqan, boqan. Agar shu yoqqacha kuchli bo'lganida meni allaqachon o'llash kerak edi. Bu esa umuman o'lmayapti. Havom tugaydi. Darmaydi, hozir sen havo tugashidan o'lib ketasan, bilasan? Yo, Dali, gapim qayta oldim. Yarimta jon. Bundan hazillashib bo'lmaydi. Qilichni olamiz va enasinikiga tiqamiz. Maki. O'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Yibanazavr, o'l. O'l, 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 o'l. Ko'rdingmi? Birinchi xerodi yo'q qo'yardim. Nima tushdi? Botam aka. Ko'rdingmi? Men eng zo'riman. Otni boqa ham tushmagan, bu boqan xerod edi. Prosta daraja. Men qanday qilib super qilichagiga bo'laman, bunaqa hech narsa tushmasa. Nima bo'lar o'zi? Yo-mayo. Yo-mayo. Qilichda nima? O'zi olmos topish qiyin, o'zi olmos blok yasashim kerakmi? Qazimi biri? Yo, Dali. Tezroq topishim kerak hamma narsani. Men 5 kun ichida shuncha narsaga yashab, shuncha xirroga yashab, shuncha o'lib ketib, video chiqarmasdan yurib, videoni it ham ko'rmasdan, like bosmasdan, obuna bo'lmasdan, ko'rmasdan chiqib ketgan ko't. Shuncha harakat qilyapman, yemanlar, obuna bo'l. Ikkinchi o'yincha, sen ham obuna bo'lganmisan menga? Degan tenta YouTube'da shuna deydi, bilasanmi? Zaynab qilib menga ham yoqmaydi. Urgumcha qanday? What the hell? Zombiga qo'shini qoch. Bilat, hozir o'zim o'ylab boraman. Ko'ra, sen qilichingni cho'zishing kerak. Kuchim uchun kerak uning uchun. Hech qachon ketmayman men. Va hech narsasiz qolib ketaman. Ko'taylik. Ya, maka. Diymanda o'lib ketaman. Nimaga o'zimni zo'rda yasab olaman ekan? G'irt bo'qaman aslida. Obo. Obo. Menga attiga bitta qo'y kerak. Tunni o'tkazib olishim uchun. Lekin tunni o'tkazishdan ko'ra men zombi, skelet hamma narsaga uchayapman. Nima xirro ikkita chiqib qo'ydi xolos, bittasini o'lib yubordim. Lekin men hech qachon kesishni yomon ko'raman. Yo'q, virusdagini topdim. Va zombini ham o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Va yana o'lib ketdi. Mana shu yerda hozir men yibanazavrni o'yladim. So'zi sekin albat. Ё-моё. Ё-моё, yibanazavr yana. Bu quriydi, вообще flash ekan-ku. Quriydi, lekin suvda g'arq bo'lgan. Grafikasi nega bir dahshat urishadigan. Yushiydi, lekin g'arq bo'lgan bu. Ha, to'tanak. Kela qol, kela qol. O'lib ket. Ё-моё, yar. Skelet o'zi sen yechmayapti uni. O'zi o'lay deb yuribman, ey. Bu birinchi skeletni yo'q qilish kerak. Voy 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 voy. No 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 no. Skeletni o'ldir. Yo'q, yo'q. Yo'q! Har bir videoda skeletdan doim o'lib ketish xato. Nima doim skeletdan o'lib ketaman? Shunday xirra turganida skelet o'lib ketadi. Nima u? Hazilmi, bro? U akancha birinchi kun ketdi. Nima bo'ladi u? Ko'shaparak. What the hell? Ko'tanak, ko'zli ko'shapa, bir ko'zli katta, ko'zi o'zidan katta. Taqib qilish ekan. Hozir men o'zim bilmagan holatdan yana bitta vestagimni topib oldim. Ure! Ko'zingga o'laymagan, o'lib ket. Yo, undan nimada tushdi? Yo, dali nima bu? Lekin menga farqi yo'q. Kim o'ldiryapti? Yarimta jon emas, senlarni o'ldiraman, lekin skelet chiqib qolsa yarimta jon qilib, to'liq jon bo'lsa ham o'lib ketaman. Qanday bu qonun? Qo'chqar maki o'tgan videoda, lekin qo'chqordan katta o'lib ketgandim, lekin ularni ko'rmaysan. Maki yana chiqaraman u videoni boshidan, chunki bu videoim o'ta ketqinli. Bu kanalim yo'q ketdi. Oh my god, o'lib ket. Qiruvchi qo'chqorlar qotilib ketyapti. Shunday ham qo'chqorlarni ujisga narsa ham o'lib tashladi. Deb kulmaymiz, jinniga o'xshayapti. Короче, boshladik. Qani ana qo'chqor? Qanisan? Agar bir tinga qimmat g'or bo'lsa, yorug'ligimni qaytarib olaman. Yo, dali, bir tinga qimmat emas ekan. Lekin to'liq jonim bor. Shuni o'ylasak, ha, o'gimcha ekan, o'gimcha bir zumda yopaman. Bitta o'gimcha kamiga. Vo, rahmat. What the fuck? Shunaqa ham bir tinga qimmat bo'ladimi? Kitobni ko'timga tiqamanmi? Joyiga qo'yaman, mayli, teshib chiqmaydi. Kerak bo'lib qolar. O'ylang. Shuncha omadsiz bo'lamanmi? O, bir tinga qimmat bor ekan. Teshib chiqmaydi degandim. Shoshmayman. Ketdi. Deyishdan oldin yana bitta mana uni olib ketamiz. Endi rostdan ketdi. Ya, yema kirpi qoni yo'q. Har yo'limda kirpi chiqish kerak. To'g'rimi mol? To'g'ri de. To'g'ri deb o'lmayman bo'lsa. Aytdim senga to'g'ri deganingni tirik qolardim. Maki. O'kon, yarimta jonim qoldi-yu. Hammasiga qo'chqor aybdor. Men bilmayman. What the hell? Qanaqasiga bu qo'chqor o'lmayapti? Nima? What? O'zidan o'zi qo'chqor o'lib zarba yedi. Vaqtgacha bo'lib qoldi. Bu qo'chqor narsa chiqarmadi. What? Bir tinga qimmat joy. Ketu, tezlash. Nezaga borib kelsammikin deyman-u, lekin so'zi so'ka bo'la so'zi yo dali haqiqiy olaman bor ekan-ku. Animecha yemagan gapni gapirdim-a. Ha, mayli, menga vashim p. Yema. 5% hazil. Yo dali komsan kon yana skelet jonga tegdi. Yana verstak. Lekin bu yerdan ketgim kelmayapti. O'sha tog' qo'yamizda bosib qo'yamiz. Va qilich yasaymiz. Yo dali nima u? Volta qilich. Endi jangi. Qani skelet? Yana ketdi. Shu narsa bo'lishini bilgandim. O'shancha shoshilmasdan qisib ketamiz. Ye, ye. Va to'xta, to'xta, zarba berish kugi. Zatda seni ham o'ldirdim. No, seni ham olish kugidim. Ko'ryapsanmi men? Flashman-ku. Aka, shit chiqmayman. Yaxshi, tim bor. Shit chiqmayman, yo'q. Yo, dalik. Haligacha botan bormidi? Botanni yo'q qilish kerak. Kerak bo'lib qolar. U ana. Temirli endi shit yasaymiz. U lopata yasab yuborsam. Endi 100% kiyim olni. Qanday? To'xta. Qanday? Men endi jangga shayman. U. Oddiy zarba berdimi? Ya keyingi safar yaxshirog'ini olaman. Ha mayli. Qo'chqar, hammasiga sen aytasan, yaxshi mod tanlamabman. What the hell? Sani o'ldirma. Ne? Qanasan? Darmit o'zini o'zi o'ldirdi. Men aloqador emasman. Soatga temir yo'q bo'lsa degandim, temir bor ekan. Tez ochoq. Lava. Zombi kelgunicha, zombi kelgunicha. Oh, tirik qoldim. Yo'q, hamma narsani olish kedim. Dermayet, meni maqsadim shu edi. Ikkinchi, qan temirlarim demoqchi edim. Topdim. Seni kiymagan kerak emas, o'zim kiymagan yaxshi. Bosh kiyimini tashlab ketdi. Balki nezaga borib qolsam qolar. Yo'dali qoch. Monsterlar qani? Yo-mayo. Yo'dali qoch. Qoch o'lasan, qoch. Voy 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 voy. No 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 no. O'lib ketamiz va yana turamiz. Nima qizig'i bor? Bu Minecraft qonunini ko'rdingmi? Nimasi qiyin? Ikkinchi. Tun bo'libdi. Va ikkinchi kundan darrov uchinchi kunga o'tib olamiz. Endi men u yerda ujisam bemalol jang qila olaman. To'xta. Necha minut? Bosh kiyimni kiyaylikchi. O'dayli. Navbat yaxshi zirh, lekin super tezligim yo'qoldi. Shoshma. Nohotki bitta kiyim yo'q bo'lsa bo'ladimi? Ha mayli, super tezlik uchun voz kechamiz kiyimlardan. Kostyumdan, zirhdan. Yana bitta temir. Oh my god. Qorong'ida bir sayr qilib kelaymi? Yo'q. Karachi 3-kun. Ha, 3-kun. Birinchi kun, ikkinchi kun, uchinchi kun. Yo'mayo olg'a. Men bu yerda o'lib ketaman-ku demoqchi edim, temir bor ekan. Temirni olamiz. Hech narsam yo'q. Yo'dali. Yana bitta kiyim uchun temir. Temir, temir, temir. Ikkinchi lavaga tashlab yuborish kerak. Kelgani. Tosh davri yo'qol. O dali, voy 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 voy. Faqat o'lma. Faqat o'lma. Tentak. Ovqat yesam bo'larmidim? Nima hayolimga kelmaydi shu narsa? Ha mayli. Keyin zo'ri. Sevgidan kuygan chiya bo'ri deydi-yu. Kerichi olg'a. Yana tentak ko'sha bo'lib ketishga. Zarba. Yetermi yet. O'zing o'zing o'ylasin dedim-ku. Shunchaki uni yo'q qil. Yo, dali, temir topdim. Oh my god. Chiqdi. Yugura, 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 yugura. Atisa, atisa, bir narsa, bir narsa. Yana, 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 bir narsa. Nimadirlar qilib kerak. Yo'dali, aytdim, уже ko'rinmay qoldi desam, yana ishdan paydo bo'lishadi. Qutuldi. Katta ko'zli ko'sha paydo. Uni men endi ko'zi o'zidan kattaligi uchun nimadir deb nomlashim kerak. Tana ko'z. Yo'q, ko't ko'z. Ha, shunaqa. To'rt ko'zi. Nimagaligini so'ramanglar. Yo-ma-yo, nima balo bo'lib ketdi? Yana nima deydi? Va, temirni ko'rib turib, va deyapman. Ha, jodiga, o'zi bitta sen yechmay turuvding, bilasanmi? Shunchaki dermiyet. Hisob kelaman yaxshisi. Shlyah topganimda edi, zo'r ish bo'lardi. Mana sen qilmay qo'yaveray. Yo, dolli, qishloq topib qishloq topsam zo'r bo'ladi degan odam. Yo-ma, yo. Qishloq, birinchi marta qishloq topdim videoda. Yo, dali, yaxshiyam suvga chiqibman. Qishloq yonginamda. Endi qishloqni o'maramiz. Ketdim. Deyishdan oldin hammani uyiga kiramizda. Bir tinga musur narsani ko'ramiz va qaytamiz. Va yana ko'ramiz va sandiq chiqadi. Sandiq desa bir tinga qimmat, lekin mana bu narsa kerak bo'ladi. Qolganlari musur. Ketdi. No'xatga bu shu sandiqlar yo'q bo'lsa. Aylab yuraman, qishloqqa faqat men tunagani kelganman. O, izamrut. Qanday omad tilayman. Sassiq go'shtni o'zing ye. Короче, ketdi. To'ng'izvoylar. Dali. Nima bular? Xarita. Ko'timga tiqaman bu xaritani, yo'qol. Bu yerlar hammasi narsanga. Hozir mana shu yerda uy bormi? What the hell? Qanaqa bo'lgan bu? Yashirin uy. Oh my god, yashirin uy. Bu uy menga yoqdi, ammo otni boqayam yo'q ekan. Sen ko'tanaga aytasan. O'lib ket. Chiqdim. Yana qorong'u tushyaptimi, lekin uxlash niyatim yo'q. Bu qishloqda o'miraman dedimmi, o'miraman. Cho'ta xaritanas. O, temirchini qishlog'i, va nihoyat temirchini uyida nirmandiy narsa bo'ladi. Menga esa eng yoqadigan uy mana shu. Yotib qo'yma, olmas, izamurod. Nima? Nima? Bilyat, nima qilaman buni? Yasaganman-ku bu narsani. Lekin epol kerak bo'ladi. Yo-ma-yo. Epol. Boshqa narsani kutmadim. Muhimi kutmaganman. Yo, deli. Qishlog'im uncha katta. Umar olmayapman. Yo-ma-yo. Zerikib ketdim. Ujuslaring qani? O'lla skelet. Abo. Yapti. Hech narsani ko'rib bo'lmayapti-yu. To'xtab tur. Короче, uxladim. Ay, maxluq, yo'qol, yo'qol. Yo'rg'am tushib ket. Ё-моё, yana nima bu? Zaynab, uxlashimga qo'yish. O'zi kunduz ham tushib ketibdi. Ehe, zombi go'shti bu narsalar. Ehe. Nima bu? Harakat, harakat, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Men harom odamlarga harom chiqish kerak. Sizlarga buq bormi? Voy, uchi puchi, uchi kichkina bu. Lekin bu harom ushbu yoki oddiy hayvon yo'q. Ali. Creeper botashdan tirik qoldi, lekin qo'y qolishga uchi buchi. Seni bitta ursam nima bo'ladi? Ha? Tur ko'raychi. What the? What the? Nima bu? E? Qora qanaqadir maxluq qisilib qoldi. Va. Uchi puchi, sen hech narsa qilolmaysan menga. E, uchi puchi. Qo'ysangiz ham siz menga hech narsa qilolmaydi. What the fuck? Ko'zi chiqib ketdi dedikka o'ldiramiz. Uchi puchiga o'lim. Qanisan? Ko'tanak, ko'tinay deyman. Voy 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 voy. Nima undan chiqardim? Uchi puchiga o'lim. O'lim. Masuka, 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 mas. Ana. Uchi puchi sen menga emas, senga emas meni yengishi. Nima qilasan tashlanib? Sen bu qasan. Iya, ha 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 ha. Musocha gapirdimi? Menga farqi yo'q. Cho'ta temir. Hali ham 4-3 ga o'tib ketdi. Короче, bolalar, nima o'zidan o'zi ayniq 4-3 ga bo'lib ketdi desanglar, kameram yana o'chib qopti, Zaynab bo'lib. Ayucha 4-3 kunga kiradi. Asabni o'ynatmanglar. Bu bo'ynaqa shuncha payt o'zimga o'zim gapirib yuribman ekan. Sada shunaqa bo'lsa qancha asabiy buziladi bilasanmi? Lekin uchi puchini zo'r ekan. Endi bu yerdan boshlab uchi puchi xerrori bu. Блядь! Короче, qoch deyishdan oldin. Fu. To'liq narsalar qilib tashlayman. Sen qizil narsani yo'qotish kerak. Beka to'liq kiyim olyapman, lekin tezlik. Bu yerda. Yem rahmat. 5 kun. 4-3 kun. Lekin 5 kundan bu videoga 5 kun kamdan boshlayib qiziqyapman bu yerda hamma narsaga. 5 kun qilishim kerak, lekin 5 kun qancha vaqt ketishini bilasanmi? 1 sutka vaqt ketadi deb o'ylayman hozir. Montaj qilib bo'lgunimcha 1 sutkadan ko'proq vaqt ketadi. Biz hech narsaga kerak emas Musurda, meni versiyamda. Lekin katta versiyada bu kerakli narsa. Temirlar ko'nin to'g'onimi nima balo? 20 ta temirim bo'lib ketibdi, qoyilli. Yo'dalli, yo'dalli, o'gimchak uncha kattami? Akacha videoga olish chog'ida shu o'gimchak deb uchatdim. Sekin sekin ha o'tdim. Kerak emas, Musur. Unda ko'mir kerakli narsa. Tezroq bo'l. Lavani olib ketsammikin, ey? Lavani olib ketaman. Ham yo'lim to'smaydi. Sen kuysiydan. Mis? Qayerdan mis keldi? Yo, what the hell? Olmos lava qotadi dedim-ku. Oh, in o'ntagina. What? Endi 4-kunmi? Shu qachon tunni yoradimmi? What the hell? Biri. Eng osoni mana shu ekan. Yo-mayo, yo, oddiy-ku. Qo'limdagi turgan narsa shunchalik zo'rmi? Nima foydasi bor buni? Qo'limdagi narsa nima foydasi bor? Deya solsam kerak. Anasini. Lekin o'sha gapda xuyet qiynalishim kerak, ammo yasa olaman. Uni yasayman ham. Короче, Молодец. Sakab-sakab o'lib ketdim. Qo'yil, mendan zo'r yo'q-a. Tekin bir narsa gap bor. Ula, bunaqa ko'p temir topaman deb hech o'ylamadim. Temir. Yonda hamma. Buloqol. Mana ularni ham yoqsam bo'ladimi? Ay yo'q, foydasiz va endi. Go'shim pishib tursin. Ye, to'g'ridan to'g'ri pastga ketdi. O, oltin! Mana g'oyat. Mashinaga tushdimmi o'zi? Yo, what the fuck? Endi topgan edim. Bu suv yonginamda ekan, u yonginamda ko'rmasdan o'tib ketibman. Ketdi. Minecraftda fizika qonuni ishlamagani chatoq yaxshida. Suvni bir chayga olasan, cheksiz ishlatishing mumkin, cheksiz suvga aylansang bo'ladi. Ehe. Shu narsalar dedim bular. To'xta, suvni olib ketaman baribir. Oho. Shikkamidi? Ketdi. Yo, what the hell? Nima bo'la bu? Arvohmi? Yo'qol. Yo'qol nas. What the fuck? Tezroq bo'la qol. Super muper qilich. Super muper qilich yasaldi. To'xtab tur. Alo. Bu kiyimga cho'ta tushmayapti-da. Bu kiyim bo'lmaydi. O, ana men endi super qilichdaman, ko'rinading. U ana super tezlikman, super qilich. Endi menda super qilich bor, hammangni yopaman. Super qilichni qobiliyati qanaqa ekan? Yarim nas maxluq ketib qolmagan bo'lsa, urushamiz. Vurdini qarorgohi bu. Ko'tanak o'rgimchak, sana shu vaqt keldi. U zaharli ekan. Yo, nimadir qiladi xullas. Uruni qancha buni? 7 urun, 5 urun. Bu temir qilichdan ham kuchsiz ekan-ku. Men shuncha qiynalib bir tega qilib qilichni yasadimmi? What the fuck, musur qilich. Yo, nimadir qobiliyati bormi ekan? Bo'ldimi? Boya hozir tushunmadim vashim. Super qilichdan oddiy o'zimizni qishloqcha qilich yaxshi ekanda. Короче, mana shu qilich eng zo'riligida tan oldi va eng zo'ri bali. Temir odam, temir odamda baribir. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Cho'chqa. Qandaysan? Ne, Vardonni qarorgohi ekan u bet. Pf, menga вообще farqi yo'q. Voy, xurramdan bo'lgan o'gimchak. Nas baribir o'ldirdi-ya. O'rgimchakni baribir o'ldiraman. Nimadir qilib bo'lsa ham o'ldiraman. 5-kun tugagunicha o'ldirish vaqtim ketsa ham o'ldiraman. O'rgimchak qanisan? Ko'zingga ulaymi, qanisan? Duh, yo'q bo'lib ketdi. Karachi bir tinga qimmat qilich ekan. Yo dali, yo dali, nima bola bu? Qoch, qoch, qoch o'yladi, qoch. Просто нас. Просто так нас. Короче, 5-kun ko'rdi-ya, jallod narsalar bo'ldi. Короче, 5-kun. Yo, sava. Короче, 5-kunni ham o'tkazib oldik. Hamma narsa bo'ldi. Va video like Ha. Hammaga xayr, hamma o'rtoq bo'ldi. Videoga like bosib obuna bo'lishni esdan chiqmasin. 5 kun yashadik, monster yo'qqa bo'lsa tega kanalimda bor, lekin hamma monster ko'rinmadi. Juda ham ko'p monsterlar bor bunda. Xullas, hammaga xayr, hamma ultra. Xayr. Bo'ldi, video tugadi.